Mana bunaqa narsa o'rnatyapmiz. Chiller ekan. Nima deb aytdi? Bu nomi chiller ekan. Biz faqat mana bu yerda kiruvchi chiquvchi suvga ulanar ekan, отопление ga ulanar degan narsa ekan. Faqat kiruvchi chiquvchisini bu yerda maktabni maktab bor. Men ham boshqa o'g'lim. Maktabni отопление siga ulaveryapmiz. Mana bu yerda turba bor, shu turbaga ulaveramiz. Mana bunisi 90 kilovat ekan, kattasi. Ha, katta chiller. 90 kilovatlik, bunisi kichkinasi 22 kilovat ekan. Ha. Ukam сварка qilyapti. Toklarni olib kelib ulaymiz. Bu yerda podvalda tok bor ekan. Tokdan olib chiqib ulaymiz. Xudo xohlasa ishga tushiramiz.